Apa, qanchalik baring? Hozir emas, hozir pulimiz yo'q dedim. Apa, uni qanchalikdan? Salfetkalar sotib olaylik, keyin o'ynaymiz. Aka, salfetkadan oling. Bor, bor, boshqa yoqda o'yna. Salfetka kerak emas. Yegan oshing zaharmidi? Topsang ushoq gavharmidi? Bo'ldi. Zorlik shohi saharmidi? Ko'ngli yarim qora ko'zim. Bolalarim betini shipiryapti, tozalab. Salfetka. Yosh boshing alam qaritdi, ko'z yoshing yolg'izlik artdi. Seni yetim deb kim aytdi? Ko'ngli Amaki, salfetka olasizmi? Yo'q, salfetka olmayman. Bu issiqda dam olsam ham bo'lmaydimi uyda? Salfetkani sotishimiz kerak-da. ko'zim.